dunyoda qarang, yer yuzida 5 ta sarkarda tan olingan ekan. Zo'r deb. Napoleon, Sa'd Iskandariy ikkita ketdimi? 3 ta so'z berdi. Sohibqiron Hazrat Amir Temur, Zahiriddin Muhammad Bobur, Akbar Shoh. Otaturk aytgan ekan, qarang. Men agar Amir Temurning otani yuganini qo'lim bilan shunday bitta ushlaganimda, dunyoda o'zimni eng baxtli inson deb his qilardim degan ekan Otaturk. Javoharlar nerib etgan ekan, qarang. O'zbekistonga bordim, lekin Andijonga bora olmadim-da. Nimaga bunaqa deyapsiz? Bobur tug'ilgan tuproqqa sajda qilmoqchi edim degan ekan. Qanaqa ota bo'larimiz o'tgan? Biz kimga o'xshashimiz kerak? Nima uchun g'arbdan o'rganishimiz kerak? Tuzasi yirtib, shim kiyadiganlardan nima o'rganasiz?